Futbol bo'yicha O'zbekiston Superligasining 2-turidan o'rin olgan ikki o'yin 10-mart yakshanba kuni bo'lib o'tdi. Rossiyadagi yurtdoshlarimiz diqqatiga. Sizlarga hujjatlar bo'yicha o'z xizmatlarimizni taklif etamiz. Registratsiya, chegara kirdi chiqdi, zapret, deportni tekshirish, medklinika va boshqa hujjatlar bo'yicha o'z xizmatlarimizni taklif etamiz. Murojaat uchun ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Andijon o'z maydonida Bunyodkor ustidan 5-1 hisobda g'alaba qozondi. Qayd etib o'tish joizki, 34-daqiqada Usmon Ali Usmon Aliyev jim turgan raqib futbolchisini tepgan uchun bosh hakam unga qizil kartochka ko'rsatdi va qolgan daqiqalarda Bunyodkor jamoasi bir kishi kam bo'lib o'yin o'tkazdi.